Assalomu alaykum hammaga. Allohga shukr, mana tiyanajimizni birinchi kunini boshlab oldik. Ya'ni-da social mediasiz, ya'ni internetsiz va musiqasiz bo'lgan 5 kunlik challenge'imizni birinchi kuni telefon ishlab o'tirganimga hayron bo'lmanglar. Amerikaga kelganimdan beri qidirmoqman, lekin bu yerda Qur'oni Karim kitobini topolmadik va birinchi kunimizni boshlanishini barakotli va Allohga shukr ibodat bilan boshladik. İnşallah 5 kunlik challenge'ı muvaffaqiyatli tamamlaymiz degan umiddamiz. Let's go. Aslini olganda birinchi ertalab zalga borishligim kerak edi. Odatda zalga bordim, lekin afsus qo'limda travma borligi sababli qarib 2 hafta yoki undan ham oshiqroq odam ber zalga boraganim yo'qman. To'liq tuzalib olgungacha ozgina o'zimizni asrab turamiz. To'g'risi o'zimda adabiy kitoblarga umuman qiziqishim yo'q. Azaldan ko'proq shaxsiy rivojlanishga oid kitoblar o'qiyman, chunki da avvallari shu adabiy Boburnomani o'qib hech narsa tushunmaganimdan beri unaqa kitoblar o'qimay qo'yganman. Let's go to work. Let's start with that. Nobody's outside without me. Like here, you can see. Only me. Let's go. To'g'risi kunim hech kim zerikkanini o'tish boshladi va zerikkanimdan har xil rasmlar, videolar olib ketdim. Chunki internetsiz, ya'ni social mediasiz birinchi kun boshqacha o'tyapti va yana kelib rejalari tuzishni boshladim va shularga qarab ishlarni bitirishib boshladik. Allohga shukr, lekin ozgina nima desam bo'ladi, sezilyapti boshlanishiga qiyinligi. Mayli, xudo xohlasa 5 kunni bir amallab o'tkazib olsak, keyin yana internet bilan yashaymiz deba. Hazil albatta. Вообще это. Boshi вообще qo'rqqanman. Ya, qo'rqish emas, bir shok bo'lgan. Mulonimdan. Qanaqa qizga gap bo'lsa, qo'rqib ketardim. Nima yerdilar? 90% realni chek olgan bo'ladi. Qoyam 10% ichib olgan, qotib qolgan. Assalomu alaykum hammaga. Kecha nimaga video oladik? Yo, bugun ertalab, chunki eng katta sabab kecha kechqurun mashinam buzilib qolgan. Va videoga olishga umuman kayfiyatim shuni ham bo'lmadi. Va ikkinchidan yer tarafta mashina tuzatishga kirishdim. Men problema tormizda deb o'ylagandim. Tormizim buzilgan. Endi tormizga ahamiyat berib, tormiz tuzataman deb harakat qilayotsam, o'zi asli kichkinagina nimasi buzilgan ekan, nima? Buzilmagan, prosta kichkinagina muammo bor ekan. 10 minutda hal bo'ldi. Bitta yosh bir amaki yordam berishdi. Shuning uchun qari bilganni tari bilmas deyishadi. To'g'ri aytishar ekan. Va hozir endi urush kechirib qoldi. No, kayfiyatni ozgina ko'tarish uchun xudo xohlasa futbolga ketyapmiz. Inshaalloh, hozir futbollar bilan futbol bor, futbol o'ynab. Keyin yog'ini sekin rejalashtirib ishlarni bosaveramiz, qo'yganini. No, 100% aytaman, screenshot qilaman. Internetga umuman kirganim yo'qmi, yo'qmi, yo'qmi. Va musiqa, boshqa narsa, kecha videoga olmagan bo'lsam ham thinking, o'ylash bo'ldi. Hech narsa qila olmadim. Men kitob o'qidim, xullas hech narsa qila olmadim, tanishdim. No, yana kayfiyat 5 va bugun xudo xohlasa ishlarni davom ettiramiz inshaalloh. O'qishdan kanikul bo'lishiga qaramasdan goh-gohida futbol o'yishtirib turamiz. Allohga shukr, bugun futbol o'ynashga keldik. Va albatta Amerikani bitta minuslaridan biri bu yerda uyumdagidek peshin, asr yoki shom namozlarida uyda bo'la olmasligi mumkin, ya'ni da tashqarida bo'laman, har xil joyda va bu vaqtda namozlar, ya'ni da qanaqa bo'ladi deb o'ylasangiz,
Allohga shukr bu yerdagi o'rtoqlarim yoki tanishlarim hech kim bunga qarshilik qilishmaydi. Ya'ni-da tinchroq joy topib, bemorol o'zimizni ibodatni qilsangiz bo'ladi. Tashqaridagi insonlar esa bunga to'g'ri qiziqishmaydi ham, dacha qarashmaydi ham. No qiziqqan taqdirda ham to'xtab prosta hurmat qilib o'tib ketishadi va sizdan mabodo so'rab qolishligi ham mumkin. No bu kamdan kam holatlarda bo'ladi. Soat 6 bo'libdi, xudo xohlasa. Bugun Christmasligi sababli inshaalloh ishlashga qaror qildim. Ozgina o'zi bir 7-8 gacha ishlasa, barcha do'konlar yopiladi menimcha. Bugun bayram. Bular bayrami, ya'ni bularda 25 yanvar kuni Christmas. Va xudo xohlasa keyin dam olamiz. Endi dam olish ham o'zimizni kitob o'qib boshqa rivojlantirishga harakat qilamiz kech qolib. Ozgina ishlasa, oz ishlamiz. Assalomu alaykum hammaga. Allohga shukr, bugun ham o'zi bir 6-7 gacha ishlamoqchi edim, lekin Allohga shukr ishlar yaxshi bo'lib, bu ham soat hozir 2 bo'pti uje. Ochib ketib qolyapti. Soat 2 bo'ldi, 2 gacha ishladik. Va yana ishga chaqiryapti. Hozir 2 gacha ishladik va Allohga shukr bugungi kunim ham umuman internetsiz o'tdi desam bo'ladi. Internet umuman ishlatmadim, Allohga shukr. Yo'lda ham har xil idealar o'ylab boshqa bo'ldi va qanaqadir internetsiz yuraman, ikkinchi kun bo'lsa ham bir nima desam bo'ladi. Umuman vaqtim juda ham ko'pga o'xshab ko'rinyapti. Hamma narsaga ulgurayotgan. Oldin internet bilan bu kunim qanaqa tez o'tib ketayotganini bilmay turdim. Vaqtim kam odamga o'xshab, social mediaga kirib ketayotdim. Internetsiz hozir Allohga shukr, vaqt juda ham ko'pdi. Hamma narsaga ulguryapman, Allohga shukr. Va bugun bitta shu internetsiz yura bitta g'oya keldi, ya'ni-da vishlarimni 100 tami, vishimni, vish endi o'zbekchasiga orzu, maqsad emas, orzu. Odam misol uchun xohlaydi o'zini nimadir qilish. Shu narsalarni yozib chiqmoqchiman. Bu plan emas, endi reja emas. Reja yangi yil kuni bo'ladi. Bugun 25-26 bizda shu kuni orzularimni yozib, keyingi yil 2024-yilda qilish xohlagan hamma narsani yozib chiqmoqchiman. Masalan, kattasi bo'lishligi mumkin, ota-onangizni hajga borish, mashina sovg'a qilish, boshqa. Kichkinasi bo'lishligi mumkin. O'zingiz xohlagan atir sotib olish, soat sotib olish, o'zingizga yoqadigan va boshqalar. Va xudo xohlasa, shularni yozib chiqmoqchiman. Nimaga bu? Chunki-da o'yladim, qachonki siz men bu harakatdan to'xtayotganingizda, bu ham etur davayti ishlashing kerak, mamnun qilishing kerak, mamnun narsa qilishing kerak buning uchun. Albatta yetarli pul mablag' bo'lish kerak, boshqa sharoit bo'lish kerak. Va bularni bajarishing kerak deb nima qilib turadi sizni, nima deydi? Davayti deb o'rningizdan turg'azib turadigan narsa bo'ladi. Plan u boshqa reja. Misol uchun reja bo'lishligi mumkin. Bu yil o'zimni biznesimga misol uchun start beraman. O'zimni biznesimni ochaman. Yokida Instagramda kamida 1 millionta followers to'playman. Yokida YouTube'da mamnunqa bo'ladi. Shunaqa narsalar. Xudo xohlasa uni bir qachon yangi yil kuni yoziladi. U narsalar xudo xohlasa yangi yil kuni yozilib, niyat qilib harakatni boshlaymiz. Yo'q, hozir biz xohishlarni yozib chiqmoqchiman. Xohishlardan rejalar kelib chiqadi o'z-o'zidan. Va hammaga tavsiya beraman. Inshaalloh shuni qilsanglar bir foydali o'zingizlarga bir mana qilishim kerak edimi? Davayti deb turasizlar. Misol uchun har kuni qarab tursanglar yokida bir shu uyg'onganingizda shu narsa xonangizdagi osib qo'ygan bo'lsanglar, misolvaroq yozimni boshqa qaraganda uje sizga bir ertalabda kuch bo'ladi deb o'ylayman. Va xudo xohlasa yozib chiqaylikchi qani.
Xo'sh. Men o'sha ishni bajarib bo'ldim. Bir qancha qog'ozlar. Hozir tushuntiraman. Ya'ni da naqa 100 ta chiqmadi. No, balki sekin-sekin bularni bajarib bo'lganimdan keyin tushsam kerak. No, oson emas, chunki hozir shuni o'zi eplab olsak ham, xudo xohlasa, tan wishlar, ya'ni da orzular 32 ta chiqdi. 32 dona wish i plus 2 ta varoqni bo'lgan bo'lsa, i boshqa, ya'ni 4 ta varoq tayyorladim. Ya'ni da men wishlaringizdan misol uchun bo'ladi. Ya'ni shunaqa ideya kelib qoldi. Sotib olmoqchi bo'lgan narsangiz bo'ladi. I kimgadir surpriz qilmoqchi bo'lgan narsangiz bo'ladi, yoki nimanidir bajarmoqchi, nimagadir rich kirishmoqchi bo'lgan narsangiz bo'ladi, yoki de travel qayerdir bormoqchi bo'lgan narsangiz bo'ladi. Shularni 4 ga bo'ldim. I sotib olmoqchi bo'lgan narsalarimni yozib chiqdim bitta varoq. Bu yoqdan ko'rib aloqada i narxini. I jami qancha ketadi mana? Qancha pulim bo'lishlik kerak? Aytsam qo'rqib ketasan. I bermoqchi bo'lgan narsam. Ya'ni surpriz qilmoqchi, kimgadir ehson, shunaqalar. Bularni ham yozib aloqada bitta varoqga i bularni ham oxirida narxini, summasini chiqarib. Va keyingisi travel. Men sayohat qilmoqchiman. Qayerlarga sayohat qilmoqchi bo'lgan joylarim va qancha primerna qancha internetdan ko'rib, qaysi joyga qancha ketadi, primerna qancha sarflanadi ko'rib yozib, i hammasini summasini chiqardim. I reach erishmoqchi bo'lgan joylarim, joy deyman, erishmoqchi bo'lgan narsalarim asosiy atiga 3 ta chiqdi. No, bularni summasi emas, ya'ni erishmoqchi bo'lgan narsangizning summasi emas, qancha vaqt ketishligini yozdim. Ya'ni bularga qancha vaqtim ketadi. Primerna 2 oylarda qilsam bo'lar ekan. Endi uxlamasdan 2 oyda uxlab bo'lsa 4 oy bo'ladi. No, yo'q, yarimini uxlab yubormayman. Primerna 3 oy bo'ladi uxlab bo'lsa. No, endi bu sekin-sekin bo'ladi. Butun kunimni shunga bag'ishlamayman. No, chiqarsam 3 oylarda amallasa bo'lar ekan. I shu va sizlar ham inshaalloh qilishga harakat qilinglar. Hozir men nima topsam xonaga men bu varoqlarni. Bular bu emas, bu chunki top yozilgan mishlar. Bu alohida olib qo'yiladi, no partnamizda turadi. Eslab turish kerak. Men bu narsalarni, masalan, chun summasi katta qilib yozilgan narsasi osib qo'yish kerak. I shu summani ko'rganda sizda motivatsiya keladi va yana ishlashga yoki o'zingiz ustingizda ishlashga. Faqat ishlash emas, o'zingiz ustingizda yanada ishlab o'zingiz volyuingizni, ya'ni qadringizni oshirishga harakat, motivatsiya uyg'onadi har ko'rganingizda. Shunga harakat qilasiz, aniq yotmaysizda, prosta tak. Yotolmaysiz. Bu peshonangizda shu narsa turgandan keyin uji bir vijdoni bor odam menimcha yotolmaydi, turib harakatni boshlaydi. Yoki davom ettiradi. Hammaga maslahat beraman, inshaalloh foydali bo'ladi. Bugungi kunimiz xudo xohlasa ancha samarali o'tdi. I hali tugagani yo'q. Misol nechi bo'ldi? 3 yarim bo'pti. Ozgina ishlar bor. Ishlar qilib, keyin dam olinadi. Shu nima ham qilardik. Va ertalabdan yana maqsadlar sari olg'a dedi. Chunki o'zim oldim degan ishonch oqlamasam boshqalari oldi degan nima bo'pti? Assalomu alaykum hammaga. Allohga shukr, mana bugun 3-chi kunimizni ham boshlab oldik. Alhamdulillah, bugun ham barakotli o'tsin inshaalloh. Lekin atiga 2 soat uxlaganimga juda ham adigi charchoq hali chiqqani yo'q. Inshaalloh abedga yaqin peshindan keyin uxlab olamiz nasib. Va hozir bugungi kunimiz yana barakotli o'tishini tilab,
Allohga shukr harakatni boshladik. Lekin bugun ham inshaalloh internetsiz, musiqasiz, xudo xohlasa kunimizni o'tkazamiz va skrinlarni ko'rsatamiz. O, qanchalik tozaligini. Umr tomchilaridan birsini bo'ladi. Inshaalloh. Hozircha zalga chiqish o'rniga shunaqa yomg'ir tomchilari ostida fursatdagi toza havodan nafas olamiz. Asosiy sabab qo'lim qattiq shikastlangan, lat degan, shuning uchun zalga bora olmayapman. No, xudo xohlasa shu 1-2 haftada zalga ham boshlaymiz. Yana kitob o'qishni boshladik-da, bu kitob hali ham o'qib bo'lmadim. Nimaga? Chunki ichidagi narsalari, ma'lumotlari yozmayman. Chunki bu plan, ya'ni-da bir varoqli marketing reja degan kitob, bu prosta hali o'qiydigan adabiyot kitobi yoki bu kitoblarga o'xshatish kerak emas. Ya'ni kunlik 100 betlab, 150 betlab o'qib yorib bo'lmaydi. Bir kunda 10-15 minut o'qib, uni tahlil qilishlik kerak albatta. Boshlanishga 2 soat uxlab turgim kelmadi. Lekin iloji yo'q, turish kerak albatta. Men qayerda turibman, taxmin qilib ko'ringlarchi. Vau! Çok güzel, çok güzel. Tamam, keladigan joylar yo'q. Hozirda universitetdan kanikul bo'lganligi sababli ishim shunaqa tarzda davom etadi. Ya'ni da har xil joylarni ko'ramiz Amerikadagi har xil insonlar, har xil mentality va bu menga albatta Amerikaga tezroq moslashib ketdi. Juda ham katta yordam berdi deya olaman, chunki da baribir boshlanishiga hamada har xil tushunmovchiliklar va boshqa millat vakillari bilan til topishib ketishlikka albatta ozgina qiyinchilik bo'lishligi mumkin. Va manzaraga bitta baho berib olasizlar. Realni shunaqa manzaralar juda ham ko'p bo'ladi. Akas kechqurun ishlash yoqmaydi, nimaga? Mashinadan ham tushmaysiz. Ya'ni oynadan beradi, borasiz, ovolishadi ko'p holatda. Shu taraf yoqmaydi. Semirishda eng katta nimalari shu. Sizlarga hozir bitta narsa ko'rsatmoqchiman, faqat kulmaysizlar. Please. Benzin zapravkada Tesla. What is going on? Start again and again.
Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun oxirgi 5-kunni ham boshladik va sizlarga shu kungacha internetdan foydalanganmi yo'qmi chek qilamiz. Qani ketdi. Bu albatta boshlashimdan 3 kun oldin ko'rishinglar mumkin Instagram 4 soat, YouTube, boshqa social medialardan foydalanganman va 7 soat telefonda umrim o'tgan. Albatta men ishlataman buni. I 2 soat bundan foydalanganman. Instagram 8 minut. Chunki bu kuni men o'zimga o'zim o'sha disiplina qo'yib bo'ldi qilmayman deb harakat qilib ko'rganman. Da, o'xshagan albatta 8 minut xolos. Va keyingi kunni ko'radigan bo'lsa agar 9 soat bo'lib ketgan, ya'ni da telefondan juda ham ko'p ishlatganman. Va mana shu kundan, mana 25-dan men challenge'imni boshlaganman. 3 soat ko'rishinglar mumkin. Umuman internetdan foydalanilmagan, Instagram'dan kirganim sababi 1 minut notification'dan nimani o'chirib qo'yganman, ya'ni Instagram'dan xabar kelishini. Mabodo internet yoqsam, Instagram'dan umuman menga xabar kelmaydi. Ko'rishinglar mumkin, juda ham katta o'zgarish bo'lgan. Ya'ni da umuman internetdan foydalanmaganman. Va keyingi kunni ko'radigan bo'lsangiz, kamera birinchi o'rinda turibdi albatta ishlatganman, Maps va boshqalar. Bu yerda umuman Telegram yoki Instagram, Facebook hech qaysini topa olmaysiz, faqat kerakli narsalar. Va kun o'zgarishi boshladi, yana 4 soat ishlatganman va bunda ham albatta eng ko'p kamera, chunki har kuni turganda video olish boshqa. YouTube ishlatganman chunki o'zimga juda ham zarur pajarni bo'lib qolgan. Narigi telefonimda YouTube yoki da nimalar ishlatib bo'lmaydi, ishlatmayman. Faqatgina shu telefonim orqali ishlaydi va iloji yo'q ishlatganman. Foydali narsa dokumentlarimni nimasini ko'rishlik uchun YouTube va Safari, ya'ni internetni ishlatganman ozgina. Bozor Evolution nima deyotgan bo'lsanglar, uydagilar bilan gaplashish uchun shundan foydalanaman, ya'ni Telegram ishlatganim yo'qman. Va 3 soat bunda ham Telegram yoki Instagram yo'q ko'rishidan mumkin. Va bu yerda hattoki internetdan ham umuman foydalanmaganman. Uydagilar bilan gaplashganman, xolos. Bozor Evolution orqali. Ko'rib turganingizdek, albatta buni uddaladim va xursandligimdan xudo xohlasa bugun birgalikda osh qilamiz. Qani ketdi. Xudo xohlasa osh qilishni boshladik. Tushdi. Atiga 5 kunlik experience'dan kelib chiqqan holatda internet tashlashi foydalari va zararlari haqida aytmoqchiman. Eng katta foydalaridan biri vaqtingizni to'g'ri taqsimlashga yordam beradi va nimadir qilmoqchi bo'lsangiz, sizni Instagram yoki Telegram to'sib qola olmaydi, ya'ni da vaqtingizni ola olmaydi. Yana bir katta foydalaridan biri sizni miyingizda internetdagi videolar yoki da boshqa narsalar bo'lmaydi va internetdan foydalanish o'rniga o'zingizni orzularingizga yoki da yaxshi idealar kelishni boshlaydi albatta. Zararlardan biri esa boshlanishiga biroz zerikarli bo'ladi hayotingiz, lekin sekin moslashib ketasiz degan umiddaman va juda ham foydali bo'ladi inshaalloh. Agar shu videoni oxirgacha ko'rgan bo'lsangiz va bu video sizga yoqqan bo'lsa, kanalimga obuna bo'lib, like tugmasini bosib qo'ysangiz, keyingi foydali videolar chiqarishimga juda ham katta hissa qo'shgan bo'lasiz. Oldindan rahmat. Va hayotingizdan ozgina ma'no topmoqchi bo'lsangiz, bu challenge'ni takrorlab ko'rishni maslahat beraman. Chunki hozirgi kunda juda ham ko'plarimiz vaqtimiz telefonda o'tib ketib qoladi. Bu sizga foydali yoki zararligini shundan bilib olasiz. Va bu meni YouTube'ga joylagan birinchi videom bo'lganligi sababli izohlarda kamchiliklari bo'lsa yozib qoldirsangiz to'g'rilashga harakat qilaman.